Assalomu alaykum, Umid Avtogaz obunachilari, yaxshimisiz? Bugun navbatdagi mashinalarimiz Tracker Redline bo'ldi, do'stlar. Bunga 4-поколение итальянский ободина lar bilan gaz установка etib berganmiz, do'stlar. Ko'rishingiz mumkin. Заправочный har doimgidek o'zini joyida turibdi. Reduktordan keladigan bo'lsak, AT12 chempion reduktor bo'ladi. Итальянский 250 ot kuchini odam yetirib beradi, do'stlar. Umuman шикарный ishlaydi. Injektorlardan keladigan bo'lsak, ASU W03 скоростной спортивный injektor bo'ladi, do'stlar. Shlankalarni o'chishlarni bir e'tibor berasiz. Umuman аккуратный bo'lib, идеальный bo'lib o'tadi. Simlar ham yana идеальный bo'lib o'tgan, do'stlar, четкий bo'lib. Bunga qo'yilganda panda bilan qo'yilgan, do'stlar. Pandasiz iloj bo'lsa qo'ymanglar. Pandasiz yurmaydi mashina. Kilometr ham bermaydi. Panda bo'lsa закон yuradi, четкий yuradi. Komplikatsiyasiga keladigan bo'lsak, Kubox bo'lgan bunda, do'stlar. Stakni Kubox nasidan firmasidan bo'ladi. Balon qismiga keladigan bo'lsak, do'stlar, baloni umuman идеальный bo'lib, шикарный bo'lib turibdi, do'stlar. Вообще четкий bo'lib, yana ko'rishingiz mumkin. Bagaj qismi keng bo'lib turibdi bagaji. Baloni buni tiyinda bo'ladi yana. 3 dona 30lik ko'rishingiz mumkin. Германский balonlar turibdi bunda. Milliy metall sanoatniki. Bagajlar yana четкий bo'lib, идеальный bo'lib turibdi yana. Tina shumkalaridan urib berganmiz. Chang suv pul girmasligi uchun ehtiyoji yetib. Umuman вообще шикарный bo'lib chiqqan, do'stlar. Biz kulchatimdan keladigan bo'lsak, kulchatir yana bunda turibdi yana. Umuman tap-tekis bo'lib, hech tomon meshati yo'q. Hozir yoqib ko'rsatamiz. Yanadi, shib gaza qo'shadi, benzin ham gaza qo'shadi. Mashin 15 km yurib turibdi, do'stlar. Счёт справка. Programmalardan urib, taxlab, четкий etib, идеальный etib berdik buni. Umuman sifatini gap yo'q. Yurishlaridan tekshirib ko'rdik, вообще benzindagidek yuradi. Kimga shunday sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bizning manzilimiz Xorazm viloyati, Urganch shahar, Xorazm avtosavdo avtosaloni bo'ladi, do'stlar. Yana mashinalarni do'stlarni egalarini kutib turibdi, xudo xohlasa. Okean boloxonaning to'g'risi bo'ladi, do'stlar. Kelaverasizlar bemalol. Ha, bu yerda eng plyus tarafi shuki, bu yerda avtosalondan mashina olsangizlar, ГАИ xizmati ham bor shu yerda. Xohlasangizlar gaz qo'ydirasizlar, metan ham установка etib beramiz. Umuman заводской bo'lib turadi. Mashina olasizlar, gazni qo'ydirasizlar, yana shu mijozimiz yana mashina oldi, gaz qo'ydi, nomera ichana kirib topshirmoqqa ketdi. Hozir nomer olib chiqadi, nomerni qo'yib elak ketaveradi. Hamma shu yerda bitadi, do'stlar. Xorazm avto savdo avtosalonidan kelaverasizlar bemalol. Hamma ishingiz bitadi. Umuman mashina haydab ketaverasizlar. Tayyor mashinalarimiz bor. Gaz qo'yasizlar shu yerda, nomerni ham shu yerdan olasizlar, sug'urtalarni ham olasizlar, hech yerga borib bir shart emas. Bemalol kelaverasizlar.